Muhammad Yusuf, xalq bo'l elim. Qadim yurtga qaytsin qadim navolarim. Qumlar bosib qurimasin daryolarim. Alpomishga alla aytgan momolarim. Ruhini shod etay desang xalq bo'l elim. Dunyoga boq, qaddi sendek kim bor yana? Dovrug'i ham dardi sendek kim bor yana? Xalq bo'lishga haddi sendek kim bor yana? Moziyni yod etay desang xalq bo'l elim. Sen tebratgan beshigini sohibqiron, sening bolang yulduzlarga qo'ygan narvon, bir mayizni 40ga bo'lgan bir tanujon, kunlaringga qaytay desang xalq bo'l elim. Daryo bo'lib jo'shgin endi zavqi ulug', bayramingga sevinch ko'z yoshingga qulluq, yurtdim degan jasur yurtboshingga qulluq, uniga qanot bo'lay desang xalq bo'l elim. Bo'lar elning bolalari bir-birin der, bo'lmas elning bolalari bir-birin yer. Bir bo'l endi qadri baland qaddingni ker, xalq bo'l elim, xalq bo'l elim, xalq bo'l elim.